Post uylari, post binolari, ishqilgan muhtarar adamlari, ishqilgan mollari, g'oyib vaqt bo'lgan bizga bir tanqid ham chizib to'g'ri tariqat ko'p ayollar qadamdan bu darajaga mehr topib Acemi razdı. post uylari, post binolari, ishqilgan muhtarar adamlari, ishqilgan mollari, g'oyib vaqt bo'lgan bizga bir tanqid ham chizib to'g'ri tariqat ko'p ayollar qadamdan bu darajaga mehr topib Acemi razdı.